Joriy yilning 24-avgust kuni Kasbi Qarshi yo'nalishidagi Qarshi tumani Talliqo'ron qishlog'idan o'tgan markaziy yo'lda 7 yoshli bola o'limi bilan bog'liq yo'l transport hodisasi sodir bo'ldi. Gentra rusumli avtomashina shu kuni yo'ldan o'tayotgan piyodani urib yuborgan, bola vafot etgan. Voqea oradan 4 oyga yaqin vaqt o'tib, bolaning yaqinlari tomonidan jamoatchilikka ma'lum qilinmoqda. Maktabga chiqish kerak edi shu Olu bir gün kimçelerimgacha qolib ketdi kastım şimdi yaşa. Maktabga ham bora olmadı. Qancha-qancha orzular, niyatları bor edi balamni qolib ketdi hammasi. Yo'lning aynan mana shu qismida ko'rib turganingizdek 30 bilan cheklangan tezlik belgisi o'rnatilgan, lekin bu yerda avtomashinalar juda yuqori tezlikda harakatlanmoqda. Vaholanki yo'lning ikki qismida aholi yashash punktlari joylashgan. Yo'ldan o'tish qismi ham mana shu yer kelib yo'lni o'rtda Protiv dvijeniya chiqib ketdi, balani urdi da sherdan. Bala tepa 5-6 metr balandlikka ko'tarildi da yo'lda ana shu qatnov qismi narki protiv dvijeniya tushdi. Do'nglikka borib mashina to'xtadi. Tormizlab borib, kamiga bir 25-30 metr tormiz oldi. Borganimizga tergovchilar aytdi, bizga ko'rsatdi mana tanishinglar mana ekspertiza xulosalari bilan deb sudmed ekspertizani xulosasini ko'rsatdi. Haqiqatan ham Balani bosh miya chanog'i ezilgan. Ayni kunlarga kelib marhum bolakayning yaqinlari avtomashina haydovchisiga chora ko'rilmaganidan shikoyat qilmoqda. Ana qancha urinishlarga qaramay o'g'limizni olib qola olmadik. Tergov harakatlari jarayonida oborgin desak, shuni qancha borishimizga nisbatan qaramay u bolaga ham urgan shopirga ham qat'iy chora ko'rishmayapti. Yozuv chizuvlarga qaramasdan u bola qochib o'z bilganidan qolmay ish jarayonlarida yuribdi. Mana bu yerda 30 tezlik qo'yilganiga qaramasdan 100dan oshiq kelib urib uchirayotgan deyishyapti-da. Biz mazkur voqelik yuzasidan Qashqadaryo viloyati ichki ishlar boshqarmasi axborot xizmatidan izoh olishga harakat qildik. Ammo mas'ul bu boradagi so'rovlarimizni javobsiz qoldirdi. 7 yoshli bolakay o'limiga sababchi bo'lganlar albatta qonun oldida javob berishi kerak. Millar mazkur voqelik yuzasidan tegishli mutasaddilardan javob kutadi va biz yana mavzu tafsilotlariga qaytamiz. Dilshod Nabiyev Qashqadaryodan tayyorlandi.